Endi qamoqxonalarda bitta hojatxona qog'ozi bir oyga beriladi. 143-chi Sog'liq vazirligi mahkamasi qaror qabul qilindi. Unda har bitta jazo o'tayotgan shaxsga qo'pol bo'lsa ham hojatxona qog'ozi oyiga bir marta beriladigan bo'ldi. Hatto shuncha asosga, huquqiy asosga bu narsa belgilangan. Siz oyiga nechta hojatxona qog'ozi ishlatasiz? Javobingizni izohlarda yozib qoldiring. Maysa 3-tacha. Bugungi rolik homiysi Adinxbet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Sayt manzili kommentariyada. Murod, yaxshimisan? Murod, piddaras, telefon qilaman, telefon ko'tarmaysan, piddaras Murod bilan. Qarzingni berasanmi? Ko't bermaysanmi, jalab? 400 ming so'm pul olganingga 2 oy bo'ldi. Ko't har oy 50 mingdan bergandan berib qo'yarding, jalab. Mamuran itarib yuribsan, jalab, pulga. Hal kuni X sashil bilan qarsalatib urib, piddaras bilan. Qarzingni ber, Murod, ko't suka bilan. Taqdirning kutilmagan sovg'asi bo'ldi. Shuning uchun uni qo'ldan chiqarishni sira istamasdim. Shanba, payshanba, juma. Bu oqshom uxlamam. Bu kecha birga bo'lmasa, boshqa tunda quturman. Mana 2 yoshga baxt tilaymiz. Kelinimiz bizga qiz emas, kelin bo'lsin. Bankdan keluvdik. Kredit qachon olasiz? Hurmatli bizadan kreditga pul, kreditga mashina, kreditga uy olganlar. Vaqtida to'laylar. Agar mashina to'lamaysizlar, mashina zapal qilib boramiz. Chalg'imaymiz, chalg'imaymiz. Hurmatli O'zbekiston Respublikasi banklari, sizlarga bitta zo'r lifhak qaranglar, mana shu bolalarda ajoyib bitta lifhak. Xo'p, bu erkaklarga qo'llaysizlar. Kredit silini kredit olgan erkaklarga qo'llashinglar mumkin. Ayollarga nimani qo'llaysizlar? Astagfirullah. Xo'p, hurmatli Toshkent shahar, Toshkent viloyat fuqarolari, sizlar endi bemalol 50 milliondan 300 million so'mgacha kreditga pul olsangiz bo'ladi. Agar navoda bermasangiz, mana shunaqa boramiz. Garovga Toshkent shahar, Toshkent viloyatida joylashgan uy joyingizni yoki bo'lmasam 2019-yildan yuqorida ishlab chiqarilgan yengil turdagi avtomobilingizni qo'yib 5 yil muddatga yillik 20% pul olsangiz bo'ladi. 50 milliondan 300 million so'mgacha. Iltimos sizlardan pul olgandan keyin vaqtida qaytarishni ham bilinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bankdan kredit olib, qiynalib yurgan yaqiningizga jo'natib qo'yinglar. Mashinaga kelib qolsa, eshikni ochishmasin.